Sifatli vitamin qidiryapsizmi? Unda siz uchun ajoyib yangilik bor. Namanganda yangi manzilda Amerika vitaminlari do'koni ochildi. Bu yerda dunyoga mashhur brendlarning original mahsulotlari jamlangan. Keling, ichkariga kiramiz va siz nimalarni topishingiz mumkinligini birgalikda ko'ramiz. Bu yerda siz bolalar uchun vitaminlar, immunitetni qo'llab-quvvatlovchi mahsulotlar, erkaklar va ayollar salomatligi uchun vitaminlar, omega 3, kollagen, D3, hattoki sport ozuqalari va boshqa mashhur qo'shimchalarni topishingiz mumkin. Sifatli mahsulotlar, qulay narxlar va samimiy xizmat barchasi bir joyda. Do'kon manzilini tushuntirib o'taman. O'ng tarafdan Uychidan kelish, hamma bilgan Zaytun Market, Taxtako'prik chorrahasi, to'g'rimizda Bellissimo Pizza joylashgan. Chap tomondan Chorsu bozordan kelish, Sariq bola pizzani qatorida joylashgan Amerika vitaminlari do'koni. Vitalandiya sog'lom hayot uchun to'g'ri tanlov.